Assalomu alaykum, Yorqinbek o'z kanalining obunachilari. Bugungi sanamiz 2025-yil 7-aprel sanasi. Buxorodan mana shu echkimizni shu kun olib keldik. Echkimizni o'zi ikki tish, uchinchi qorin tug'ishi ekan. Mana shu uchinchi qoringa ikkita urg'ochi uloq tug'ib bergan. Buni Buxorodan oldik, olgan oldingi egasi akamiz 1 litrdan 2 litr suti bor dedilar. Mana sizlarga yelin formasi. Mana uloqlarimiz ikkalasi ham urg'ochi. Так, narxiga kelsa, 500 dollarga oldik. Arzisa, kommentariyaga yozib keting, arzimasa uni ayting. Xo'sh, nima deymiz? Like bosing, kommentariya yozing, obuna bo'lish qo'ng'iroqchasini bosing. Sizlar bilan Yorqinbek o'z kanali bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.